Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Qalaysizlar? Yaxshimisizlar? Qalaysizlar? Sevishganmisizlar? Albatta. Kelinglar, sevgilarni sinab ko'ramiz. Xo'p. Men naushnikda bularga muzika qo'yib beraman va sizga savol beraman. Kiy almashamiz. Bemalol. Bo'ladimi? Demak, olamiz. Muzika bora? Yaxshi ko'rasizmi ularni? Albatta. Xiyonat qilasizmi? Voy, sevgi inson qanaqa xiyonat qiladi? Gap yo'q. Bo'ldi, yechoring. Bo'ldi? Bo'ldi. Endi shunda men taqsim beraman. Gap. Hozir bu yigitingizga savol berdim. Yaxshi ko'rgan qizingizni yaxshi ko'rasizmi desam, yo'q deb javob berdi. Ozman ham sevmasdim. Nimagadir menga qo'shib qo'yib bermadingiz o'zim. Bilardim bari soxta so'zlaringni oxiri shunday tugardi asli yolg'onchilar taqdiri lekin vaqtga qo'yganim vaqtni davo deb bilganim ertaging muncha chiroyli yo'q.